Allohga hamdu sanolar, janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. O'zbekiston teleradio kanali orqali efirga uzatib kelinayotgan Imom Buxoriy saboqlari diniy ma'rifiy turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni yana efirda. O'tgan ko'rsatuvlarimizdagi saboqlarimizda kulgu va tabassum haqida so'z olib borgandik. Bugungi ko'rsatuvimiz ham bevosita ushbu ko'rsatuvimizga bog'lanib, kulguda ўртачалик mavzusida so'z yuritamiz. Ushbu mavzuni ochib berish uchun studiyamizga hadisshunos olim, poytaxtimizdagi Navza masjid imom xatibi, ustoz Jaloliddin domla Hamroqulovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustoz, studiyamizga xush kelibsiz. Ustoz, o'tgan galgi sharhlagan hadisimiz bugun sharhlamoqchi bo'lgan hadisimiz bilan ma'no jihatdan chambarchas bog'liq ekan. Shu sababdan ananamizga muvofiq holda o'tgan galgi hadislarimizni bir eslab o'tsangiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah amma ba'd. Yana bir bor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalambor biz faxr iftixor tuyg'ularini ko'nglimizdan o'tkazamiz. Sababi biz o'rganayotgan asar bu buyuk vatandoshimiz Imom Buxoriy bobomizning shoh asarlaridan biri bo'lgan Al-Adab Al-Mufrad asari va bu asar haqiqatan ham eng nodir ma'no jihatdan qadr qimmat jihatdan Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning durdona hadislari jamlangan hadis ekanligini bugun hayotni o'zi isbotlab turibdi. Chunki biz mana shu sharhlarimiz asnosida har bir bobni bir-biriga bog'lanishligi yoki uni ketma-ketligi haqiqatan ham zamonlar osha ham o'zini qadr qimmatini yo'qotmaganligi guvoh bo'lamiz. Mana avvalgi o'rgangan saboqimizda ayni kulgu tabassum to'g'risida kelgan hadis edi. Bu endi o'rganadigan hadisimiz ayni mana shu tabassum va kulguni me'yori. U o'rtacha bo'lishlik to'g'risida kelgan hadisni o'rganamiz. Shuning uchun odatdagidek avvalgi hadislarimiz biroz eslab o'tamiz. Avvalgi suhbatimizda ikkita hadisni o'rgangan edik. Birinchisi Jarir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Men musulmon bo'lganimdan keyin qachon Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rgan bo'lsam, albatta yuzimga tabassum bilan qaraganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hozir mana shu eshikdan yamanliklarning eng yaxshisi kirib keladi. Uning yuzida podshohlik siymosi bor dedilar. Bas Jarir kirdi degan hadislari edi. Endi o'rgangan ikkinchi hadisimiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Nabiy sallallohu alayhi va sallam kulguni kamaytir. Zotan ko'p kulgu qalbni o'ldiradi dedilar degan hadislari edi. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam bu o'rinda insonning gavhari bo'lgan, a'zolari ichida eng go'zali bo'lgan qalbga urg'u berib, ko'p kulish qalbni o'ldiradi dedilar. Chunki Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning mashhur madar hadislarida bir go'zal so'zlari keltiriladi. Bilinglar, har bir qalbda bir parcha et bor. Agar u sog'lom bo'lsa, butun a'zo sog'lom bo'ladi. Agar u fasod bo'lsa, butun a'zo buziladi. Bilinglar, u qalbdir deganlar. Shuning uchun bizi aziz xalqimiz ham mana shu hadislarni hayotlariga shu darajada singdirib yuborishganki, hatto oddiygina so'zlarida bir-birlari bilan muloqot qiladigan bo'lsa, mabodo qalblarga to'g'ri kelmaydigan, birozgina noto'g'ri ish qiladigan bo'lsa, qalbingga qara. Qalbingga quloq sol yoki mana shu qalbing pok bo'lsin degan so'zlarni aytishadi. Bu bejizga emas, chunki qalbi ochiq, qalb ko'zi ochiq insonlar albatta tafakkurlik, o'y hayollik va atrofdagi insonlarga yaxshilikni ilinish paydada bo'ladigan mu'minga aylanib qoladi. Rahmat ustoz. Muhtaram teletomoshabin do'stlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bugungi mavzuyimiz ham kulgu mavzusiga bag'ishlanadi. Albatta bunda hikmat mujassam. Hurmatli ustozimiz yordamida avvalgi darslarda Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning tabassum hamda kulgu haqidagi qarashlari ummatlariga tavsiyalarga to'xtalgan edik. Biroq kulguda o'rtachalik, ya'ni kulgu odobiga xos hadislar, islom ma'rifatiga xos mulohazalar ham borki, ularga alohida to'xtalib o'tish lozim. Negaki, bugungi kunda yoshlar orasida turli axborot kanallarida kulguga nisbatan yengil-yelpi yondashuvlar ko'payib borayotgani bugungi mavzuyimiz yuzasidan kengroq mulohaza yuritishimizni talab etadi. Demak, kulguda o'rtachalik mavzusida tanlangan hadis sharhiga o'tamiz.
عن أبي هريرة قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم على رهط من أصحابه يضحكون ويتحدثون فقالوا والذي نفسي بيده لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ثم انصرف وأبكى القوم وأوحى الله عز وجل إليه يا محمد لما تقنط عبادي فرجع النبي صلى الله عليه وسلم فقال أبشروا وسددوا وقاربوا أبو هريرة رضي الله عنه دار روايات قلنا ده رسول الله صلى الله عليه وسلم o'z sahobalarini bir guruhi oldiga chiqdilar. Ular kulishib, gaplashib o'tirishardi. Shunda u zot, jonim qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki, agar men bilgan narsani bilganlaringizda oz kulib, ko'p yig'lar edingiz, dedilar-da qaytib ketdilar. Ul qavmni yig'latdilar. Shunda Alloh azza va jalla vahiy yuborib, "Ey Muhammad, nega mening bandalarimni noumid qilding?" dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qaytib kelib, suyunchili bo'linglar, to'g'ri o'rtacha bo'linglar, bir-birlaringizga yaqin bo'linglar dedilar. Demak, bu muborak o'rganayotgan hadisimizda Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning bir muborak odatlari-yu va o'sha odat asnosida vorid bo'lgan go'zal hadisni inshaalloh sizlar bilan o'rganmoqdamiz. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam bir kuni o'zaro suhbatlashib, chaqchaqlashib o'tirgan sahobiy ikromlarni yonlaridan o'tibdilar. Shunda Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam ular yoniga borib, agar sizlar men bilgan narsani bilganliklarida edi, ko'p yig'lab oz kulgan bo'lardinglar, debdilar-da, ularni go'yo qalblariga bir yengillikni davom ettirish o'rniga shu joyni o'zida to'xtab, so'zlarini to'xtatib o'tib ketibdilar. Shunda ular yig'lab qolishibdi. Sababi biz haqiqatdan ham ko'p gunoh qilyapmiz ekan, ko'p kulib qo'yyapmiz ekan, xayolimizda boshqa ish ham yo'q ekan-da degan bir xavotirga tushib qolishibdi. Shu payt Alloh azza va jalla doim dinini mukammal qilib yuborgan zot payg'ambar alayhissalomga vahiy yuborib aytdiki, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz nega meni bandalarimni noumid qilyapsiz? Ularga suyunchlik, yengillik, xushxabar so'zlarni ayting. Ular bilan to'g'ri bo'ling va albatta bir-birlaringizga samimiy bo'ling" degan ma'nodagi o'g'itlarni eslatildi. Albatta, bu hadis bugungi har birimiz uchun ham juda ham katta bir bashoratli hadis. Sababi bugun insonlar albatta insonlar bilan o'zaro muloqotga kirishadi. Muloqotga kirishgan paytda birinchi o'rinda talab qilinadigan narsa samimiylik va rostgo'ylik. Va shu bilan birgalikda mana shu so'zlarimizni tagida insonlarga va insonning o'ziga dunyo oxirat manfaati yotadi. Va mana shu narsani faqatgina yaxshilik ila yetkazish musulmonning zimmasidagi burchi hisoblanadi. Ammo mana o'zingiz ta'kid qilganingizdek, bugun ba'zi bir yoshlar, nafaqat yoshlar, balki bugun ijtimoiy tarmoqda yoki ba'zi bir o'rinlarda ba'zi bir insonlar, guruhlar shunday bir so'zlarni aytayaptilar. Go'yo insonlarni xursand qilamiz, go'yo insonlarni ko'nglini ko'taramiz, kuldiramiz deyapti-yu, ammo bir shunday yolg'on so'zlarni kurakdir turib bo'lmaydigan so'zlarni va hatto ahllar bilan yaqindagi yaqin insonlari bilan o'tirib eshitib bo'lmaydigan so'zlarni ham aytayotganliklari juda ham uyatli. Shuning uchun albatta bugun aziz xalqimizdan, yoshlarimizdan iltimos qilamiz, e'tiborli bo'laylik, xushyor bo'laylik va aytayotgan so'zlarimizni o'ylab, tafakkur bilan aytaylik. Chunki bizning xalqimiz juda ham so'zga boy xalq, lug'ati juda ham kuchli. Va mana shu narsani mana Alisher Navoiy bobomizning misolan asarlarida ham ko'rsak bo'ladi. Yoki kuni kecha misolan yaqin bizga ham asr bo'lgan Abdulla Qodiriy, Cho'lpon va boshqa Abdulla Arifov yoki Erkin Vohidovni yoyinki mos oddiyroq aytadigan bo'lsak, O'tkir Hoshimovlarni masalan asarlarimda oddigina varaqlaydigan bo'lsak, samimiyat bilan bitta so'zni haqiqatdan ham unumdek ko'taradigan bo'lsak, tagida bir go'zal bir yaxshilik, bir kulgi yoki insonning ko'ngliga bir xursandchilik kiritadigan oddiy so'zlar limmolim. Unaqa yolg'on gapirish, faqat so'zlarni aytishga ehtiyoj yo'q. Chunki bizi o'zbek xalqimiz, o'zbek tilimiz to'g'rirog'i juda ham bir boy til. Muhtaram prezidentimiz aytganlardek, albatta tilimizga bo'lgan e'tibor bizni faxrimiz, g'ururimiz, iftixorimiz bo'lishi kerak deganlar. Chunki bizning tilimiz, ya'ni og'zimizdan chiqayotgan so'z mana shu tilimizdagi lug'at hisoblanadi. Bu so'zni
qayerda ishlatilyapti, nima o'rinda ishlatilyapti, nima maqsadda ishlatilyapti, albatta e'tiborli bo'lishimiz kerak. Ayniqsa bugun yoshlarimiz mana shu hazil mutoyiba ma'nosida ishlatilganda ham juda ham hushyor bo'lishlari kerakki, Alloh Qur'oni Karimda va ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid degan oyat bor. Bu oyatning ma'nosi bir inson bir so'zni talaffuz qilmaydi. Agar talaffuz qiladigan bo'lsa, qattiq kuzatuvchi zotlar uni yozib boradi deyiladi. Ya'ni ikki yelkamizdagi farishtalar iroda qilingan bir so'z insonni og'zidan tushsa, albatta yo o'ng tarafga yo chap tarafga yoziladi. Shuning uchun bizda xalqimizda musulmon odamning og'zidan tushayotgan so'z va misoli dur deydilar. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam solih kalima, chiroyli so'z musulmonni yo'qotib qo'ygan so'zidir. Yo'qotib qo'ygan narsasidir. Qayerda bo'lsa uni topib oladi deganlar. Biz hozirga aytayotgan samimiyat bilan ishlatayotgan hazil mutoyibalarimiz ham mana shunday bir yo'qotib qo'yadigan, yo'qotib qo'ygan narsasi bo'lish kerak. Uni eshitib olib kelib, o'sha ahllar bilan, farzandlar bilan ulashiladigan darajada bo'lish kerak. Ammo ming afsus hozirgi ba'zi bir insonlarni aytayotgan, insonlarni go'yo kuldiraman deb ishlatayotgan so'zlarini nafaqat ahllarga, hatto tengqurlarga ham inson aytishga uyaladigan darajadagi so'zlarni aytishliklari bu juda ham dinimizga ham munosib emas, balki milliy an'analarimizga ham to'g'ri kelmasligini eslatib qo'ymoqchimiz. Chunki mana Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bizga bu to'g'risida o'zlari hadislarda bayon qilyaptilar. Hatto mana biz o'rganayotgan hadisda shunday bir Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam juda ham chaqchaqlashib o'tirgan sahobalarni ko'rib, agar koshkiydi men bilgan narsani bilsanglar edi degan so'zlardan keyingisi albatta hushyorroq bo'linglar, bu so'zlarni me'yorda ishlatinglar degan so'zni aytmasdan ketib qoldilar. Shuning uchun Alloh taolo vahiy yuborib, ya'ni hadis qudusida ey Muhammad, nega ularni noumid qoldiryapsan yoki bandalarimni umidsizlantiryapsan degan ma'nodagi tanbih ishlatilyapti. Bu Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga emas, balki o'sha paytdagi o'tirgan sahobalar haddlardan oshib faqatgina kulgu, mazaq, tabassum bilan ovvora bo'lib qolganliklardan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam koshkiydi vaqtingizni qadrlasanglar, e'tiborli bo'lsanglar, so'zingizni qadrlasanglar degan ma'noda aytdilar-u, lekin o'zi aslida Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning odatlari biror bir ishdan to'xtatadigan, qaytaradigan bo'lsa, albatta ketidan uni bashoratli jihatini ham bayon qilib qo'yilardi. Bu oyatlarni ham an'anasi hisoblanadi. Chunki agar biz Qur'oni Karimni latoiflarga e'tibor qiladigan bo'lsak, qaysi bir oyatda jannat vasf kelsa, orqasidan azob ham bayon qilingan yoki qaysi bir joyda qaytariqlar bayon qilingan bo'lsa, ketidan buyruqli bashoratlar ham keltiriladi. Bu o'rinda o'sha ikkinchi qismi bo'lmay qolganligidan Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo go'yo eslatma beryapti va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana qaytib chiqdilarda, endi aytayaptilar, suyunchli bo'linglar, ya'ni abshiru. Bu ham o'zbek tilida aytadigan bo'lsak, hali o'zbek tilida bashorat, ya'ni xushxabar, yaxshilik, go'zallik, samimiyat, ochiq chehralik degan lug'aviy ma'nolar bor. Ya'ni ochiq chehrali bo'linglar, xushxabarli bo'linglar, bir-biringlarga samimiy bo'linglar degan ma'noda. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadis shariflarida tabassumli insonni zikr qilingan paytda bashara so'zi, ya'ni o'sha arab tilidagi biz hozir ishlatayotgan arab kalimasidagi b, shin, re harflar ishtirok etgan kalimani ishlatganlar. Sababi bu ham ulamolarimiz ta'kid qiladilarki, inson yuzida samimiyat yoki o'sha yorug'lik, ochiqlik paydo bo'lishlik uchun. Chunki bir hazil qilinadimi, yaxshi so'z aytiladimi, albatta xomirayib, yuzini burishtirib emas, balkim yuzni ochgan holatda mana shu so'zlarni aytishlikka bashorat bor. Ikkinchisi, saddidu, to'g'ri bo'linglar. Ya'ni to'g'rilik nima? Aytayotgan so'zingizlar faqatgina rost, to'g'ri gap bo'lsin. Chunki hadis shariflarda mana Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam ham odatan hazil mutoyiba qilganlar, lekin to'g'ri so'z bilan. Masalan, Anas ibn Malikka "Voy, ikkita quloqli" deganlar. Chunki inson ikkita quloqi bo'ladi. Bu ham oddiy so'zga o'xshaydi, lekin Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam hazil mutoyiba qilgan holatda aytdilar. Yoki Imom Buxoriy bobomizdan keltirilgan rivoyatlarda Ummu Ayman Habashiya roziyallohu anha onamiz
Rasul Ekrem Aleyhisselam huzurlar kirganlarda bu kişi ihtiram kılıp kiyip durgan libaslarını yeçip bu kişinin teyleri körpe çakı geldikleri, onam deyip ardakla geldikleri keledi. Bana bu dinimizdeki güzellik. Bana hazır Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem bizge birbirlerinizge doğru sözlü buluyorlar. Ve indi sözünü ahırda ve qaribu indi bana şu ayeti etken sözlüler birbirlerini yakınlaştırsın. Yakın buluyorlar. Ayeti etken muamleyiz, aytayotgan so'zingiz bir biringizni nafratingizga yoki sovuqchilikka o'rtadagi aloqani uzilishga xizmat qilmasin. Balkim o'zi mutoyiba nima uchun qilinadi? O'rtadagi samimiyatni iliqlashtirish uchun. Yana ham o'rtadagi masalan muomalani yumshatish uchun bir-birimizdagi aloqani yaqinlashtirish uchun ishlatiladi. Sal yumshaylik, bir-birimizga yaqinlashaylik, juda jiddiylashib ketib qolmaylik degan ma'noda ruxsat berilgan. Demak, mana bu so'zni Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam qaytib kelib bizga aytgan abshiru va saddidu va qoribu degan so'zlarni agar lug'aviy ma'nolarga e'tibor qiladigan bo'lsak, haqiqatan ham go'zal ma'nolarni ifodalagan, chunki Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam javamiul kalim, qisqa so'zlar bilan keng ma'nolarni ifodalovchi so'zlarni ishlatganliklarini guvohi bo'lamiz. Rahmat ustoz. Endi ko'rsatuvimizni Hadisdan o'rganilgan odob va nasihatlar rukniga berib, undan keyin O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasining iqtidorli talabalaridan ushbu mavzuga doir mulohazalarini tinglab qolamiz. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan ushbu hadisdan biz xulosa qilishimiz lozim bo'lgan jihatlar quyidagilardir. Mu'min kishi har bir narsada, hatto kulgida ham me'yor chegarasidan o'tmasligi, har bir ishda o'rtachalikni, jumladan hazil mutoyiba va kulgu borasida ham odobni unutmasligi, mu'min axloqiga yot bo'lgan so'zlardan, qiliqlardan tiyilishi, kishilarga xush kayfiyat ulashaman deb yolg'on yoki fahsh so'zlarni ishlatmasligi Dinimiz İslomda mu'min uchun me'yor qoidalari asosiy mezonligini unutmasligi, odob doirasida hazil mutoyiba qilishi, kulguning dinimizda yomon sanalmagani, balki o'rni kelganda targ'ib qilingan ishligini anglashi, bular bo'lmasga kula berish, behuda, bema'ni kulgu bilan vaqt o'tkazish, behayo, bachkana ishlar va so'zlarga kulish hamda shu kabilarni aytib kuldirish durust emasligi. Eng muhimi, kishilarning zakovatini o'stiradigan, topqirlik va ziyraklikka chorlaydigan nozik gaplar, lutflar bilan odobni unutmagan holda kulgu qilishidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Odamlarni kuldirish uchun yolg'on gapiradigan kimsaga vayil bo'lsin. Vayil bo'lsin. Vayil bo'lsin." Abu Dovud va Imom Termiziy rivoyati. Hazrat Mir Alisher Navoiy atrofida to'plangan shoir va donishmandlar orasida alohida iste'dod sohiblaridan biri sifatida tanilgan Kamoliddin Husayn Voiz Koshfi shunday yozadilar. Sendan til odoblari qanday bo'ladi deya so'rassa, shunday javob ber. Yaxshi fikrni ifodalash uchun og'izni ochmoq lozim. Yomon gap uchun esa og'izni berk tut. Agar senga tilni nimalardan tiyish kerak deya so'rassa, shunday degin. Birinchidan, yolg'onchilikdan, zero bu kishining o'ziga dushmandir. Ikkinchidan, va'daga xilof qilishlikdan, zero bu ikkiyuzlamachilikdir. Uchinchidan, g'iybat va bo'xtondan, chunki bu fosiqlar ishidir. To'rtinchidan, janjallashishdan, husumatlashishdan, yomon duo va haqoratdan. Shuningdek, odamlarning ranjishiga sabab bo'ladigan hazil mutoyiba va masxaralashdan tilni tiymoq lozim. Qalblari islom ma'rifati bilan munavvar bo'lgan ulug' ajdodlarimizning ushbu fikrlariga amal qilib yashashlik aslo foydadan xoli bo'lmaydi. Afsuski, bugun latifa, hazil mutoyiba va kulgu borasida chegaradan chiqishlik, bachkana gaplar ko'payib bormoqda. Ba'zilarining qo'shtirnoq ichidagi askiyalarini farzandlarimiz, ota-onalarimiz, ahlu ayolimiz, opa-singillarimiz va aka-ukalarimiz bilan birgalikda tomosha qilishdan uyalasan kishi. Oriflarning ta'kidlashlaricha, kulguda haddan oshishlik oxir-oqibat butun boshli xalqdan hayoday muqaddas ne'matning ko'tarilishiga, jaholatning urchishiga, fikrning o'tmaslashishiga olib keladi. Albatta,
اسلام تعلیمات سمیمی آداب دایرسته میار چگرستن چقمیدگن کلگونه اصلا من اتمیده. زیرا رسول الله صلی الله علیه و سلم نین سرتبسم زاد بولگنلره بعضن صحابلر بلن حزلشب گاخده برار حدیث ایتش اسناسده بر آس کلگنلیکلر حقدگی روایتلرنه استازلرمز یقارده ایتگنلیکلره فکرمز نین تصدیقه در. Aziz teletomoshabinlar, O'zbekiston teleradio kanali orqali efirga uzatilayotgan Imom Buxoriy saboqlari diniy ma'rifiy ko'rsatuvi davom etadi. Ustoz, Kulguda o'rtachalik borasida yana teletomoshabinlarimizga qanday o'g'it va tavsiyalarni berasiz? Avvalambor, mana har bir ishda mu'tadillik bu sunnat. Zero aslida umumiy ma'noda e'tibor qiladigan bo'lsak, dinimizni o'zi o'rta din va shu bilan birgalikda bizni ummat ham o'rta ummat. Va Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning bizga qoldirgan boy meroslari bo'lgan hadis shariflardagi hayot ham mu'tadillik ekanligini ko'rishimiz mumkin. To'g'ri, ba'zi bir insonlar hatto o'sha Rasul akram alayhisalom zamonalarida endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ibodatlarini kam tutib, endi u zotni Alloh avvalan oxirin gunohlarni kechirib qo'yganlar. Shuning uchun bemalol ibodatlarga yengil qarayaptilar degan ma'noda kelib, onalarimizdan bu kishining odatlarini so'raganlarda, Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning odatiy bir musulmon odam qilishi mumkin bo'lgan ishlarni gapirishgan. Shunda ulardan ba'zilari, ha bo'lmasa men umuman kechasi uxlamasdan namoz o'qib chiqaman, ikkinchilari men doim ro'zador bo'laman, uchinchilari men uylanmayman degan ma'nodagi so'zlarni aytganlarda, Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bu so'zlarni eshitib, hatto minbarga chiqib, men sizlarni oranglarda shunday degan odamlarni eshitib qoldim. Bu qandaysi? Alloh taologa sizlardan ko'ra ko'proq taqvo qiluvchiman. Allohdan qo'rquvchiman, lekin men uxlayman va ibodatga turaman. Roza ham tutaman, og'zim ochiq ham bo'ladi va uylanaman. Nikoh bu meni sunnatimdir. Kim sunnatimga rag'bat qilmasa, mendan emas degan mazmundagi hadislar ham bor. Bundan ko'rinadiki, nafaqat bu odatiy bir tabassum yoki kulgidagi so'zlarimizda, hatto ibodatda ham mu'tadillik lozimligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilar. Hatto Zaynab onamiz bir kuni o'sha ibodatlarda bir ozgina qiynalib qolganlarida ikkita ustunni orasiga arqon tuttirib, o'sha arqonni ushlab turib ibodatni qilayotganliklarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni mana bu arqon nima uchun? Ana Zaynab onamiz mana shundan ushlab turib ibodatga turishliklari uchun deganlarda yechib qo'yinglar. Allohga malollanib ibodat qilinmaydi deganlar. Demoqchi bo'lganimiz, har bir ishda albatta mu'tadillik shart. Xususan u faqat kulgi, tabassum emas, balki kiyinishmi, taomlanishmi, muloqotmi, har bir ishda o'zining me'yori bor. Albatta o'sha me'yori joyida bo'lsa juda ham o'rinli. Ustoz, yoshlarimizning muqaddas dinimiz islom ma'rifati va bilimlarini o'rganishda olib borayotgan sa'y harakatlaringizga Alloh taoloning o'zi barakat ayitsin. Barchamizga bugungi o'rgangan saboqlarimizni Allohdan manfaatli bo'lishini so'rab, o'rgangan hadislarimizni yana bir bor takrorlab o'tamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z sahobalarini bir guruhga oldiga chiqdilar. Ular kulishib, gaplashib o'tirishardi. Shunda u zot: "Jonim qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki, agar men bilgan narsani bilganingizda oz kulib, ko'p yig'lar edingiz", dedilar-da qaytib ketdilar. Ul qavmni yig'latdilar. Shunda Alloh azza va jalla vahiy yuborib: "Ey Muhammad, nega mening bandalarimni nomit qilding?" dedi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam qaytib kelib: "Suyunchli bo'linglar, to'g'ri, o'rtacha bo'linglar, bir-biringizga yaqin bo'linglar", dedilar. Aziz teletomoshabinlar, umid qilamizki, bugun sizlar bilan o'rgangan kulgu odoblari borasidagi bugungi ko'rsatuvimiz har jabhadan barchamizga manfaatli bo'ldi. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Unda Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamning bu boradagi ko'rsatmalari, go'zal amallari, shaxsiy ibratlarini hadisshunos olim, poytaxtimizdagi Navza masjid imom xatibi
Jaloliddin Domla Hamroqulov sharhlab berdilar. Ustoz, sizga vatandoshlarimiz, ayniqsa yoshlarimizga islom ma'rifatini yoyishdagi ishlaringizga ulkan muvaffaqiyatlar va zafarlar tilaymiz. Bugungi studiyamizga tashrifingiz uchun tashakkur. Aziz teletomoshabin do'stlar, Ziyo media markazining Imom Buxoriy saboqlari ruknidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Biz esa buyuk muhaddis ajdodimiz Imom Buxoriyning Al-Adab al-Mufrad asaridagi hadislarni o'rganishda davom etamiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yana diydor ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.